ko'p rozi bo'linglar deb urardi. U odati yo'q edi oldin. Oldin u odati yo'q edi. Rozi bo'linglar mendan, rozi bo'linglar. Mana misol Jahon akam ham aytib beryaptilar. Endi biz Mo'min rahmatlini qo'ydik, 3 kun turdik. 5-chi kuni Qashqadaryoga uchib ketganmiz. Ularni ko'rishga. Ular ishtirok etisha olmagan janazada. Demoqchimanki, borganimizda nima dedi, nimalar dedi, oxirgi kunlar nimalar bo'ldi o'zi deb gaplashyapmiz-da. Aytayotdilar-da Jahon akam, yo'lda to'xtaymiz deb baklashga deb suv quyib turadi, tohorat olaman deb. Tohorat olib bo'lishim bilan Jahon akam mendan rozi bo'ling derkan. Jahon akam quyib tursalar suvni. Suvni quyib turar ekanlar, tohoratini olar ekanlar, aka rozi bo'ling qilgan mehnatlaringizga deb rozi rizolik so'rayapti. Muzabdotdilar-da endi oxirgi payt faqat shunaqa rozi rizolik so'rab yotibdi deyurdilar-da endi. Chunki mo'min rostdan shunaqa bo'lib qoladi. Oxirgi payt faqat rozi bo'ling, aka hammasiga rozi bo'ling deb ketardi. Kulib, misol, например, xafa bo'lmas, rozi bo'linglar, rozi bo'linglar deb ko'p so'zni ishlatardi mo'min.